Assalomu alaykum. To'g'richoq tikuv mashinasining ipini o'tkazishni ko'p odam so'rashdi. Mana shunga o'rgatamiz. To'g'risi, masalan, bunga qo'ydimi, bundan o'tadi, bunga qo'ysa bundan o'tadi. Orqadan oldiga qarab o'tirish kerak. Mana buning teshiklarining hammasidan deb o'tib tashlashardan oddiy etib oddiyroq qilib o'tirish kerak mana. Arasiga deb обязательно kirish kerak mana. Mana kirib, bu yoqqa chiqadi. Keyin mana qora simga olib, keyin mana pastdagi simga oladi mana. Birinchi, ikkinchi, bu uchinchi mana bu yoqqa oladi endi. Buni bu likerdekdan o'tadi. Endi mana kurchoklar o'zi ilib ketaveradi. Mana bu yerda yana bitta simi bor. Mana bu yerda ham bitta teshikchasi bor. Ignadan chap tarafdan o'nga qarab o'tadi mana. Bunaqasiga o'tadi. Agar tikuv mashinasi sotib olmoqchi bo'lsanglar, murojaat etaverasizlar. Pastdan nomerlarimizni qoldiramiz.